Nimish qilasiz yigit? Kasbikoringiz bormi? Shu ko'chada mayda chuda ishlar. Bir yigitga 40 hunar oz deganlariday. Hunari bor yigitni ilki yerda qolmaydi deydi. Ana dadasi, o'g'lim yo'q dedingiz. Mana sizga toparmon, tutarmon, 40 hunarim bor o'g'il. Yigitlarim yoqdi shekil. Mana adajon 2-6 pagon. Sizlashing. Ey Nargiz, ovqating tutasanmi? Ochdan o'lay deyapman, ey, suz ovqatni. Ha, kiyo, 40 hunarim bor dedingiz. Hechdan boshqa hunaringiz yo'q ekan-ku? Hay, hay, oyijon, siz meni hunarlarim ko'rmayapsiz. Sizni jangizda kim ko'p pivo ichsa yutdimmi? Yutdim. Butun mahallangizni kontrda yutdimmi? Yutdim. Mana adajonga ham ertalabdan buyon paga uryapmanmi? Urdim. Sizchi, mana qadrimga yetmayapsizlar. Hunarlarimni ko'rsata olmayapman sizlarga. Teslab bilan yashagandan ko'ra ketdim. Hunarli to'kis deb siz aytganmidingiz? Men ham qayerdan bilay buni 40 hunarli darmiyatligini. Kiyobalar yana bir parti o'ynasak bo'lardi.